Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жалпы эле биздин YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар. Бүгүн число 28 январь 2024 жыл. Ноокат мал базарында, туугандар. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар буюрса. Биз жакшы буюрса видеолор чыгарып турабыз. Жакшы шебен төбөп коюптур. Мурда бул жерлер ылай болуп басканга ыңгайсыз эле. Азыр жакшы кылыптыр, шебендер төгүп, элдер дагы курукта туруп, малдар дагы курукта туруп жакшы болду. Туугандар, саат 8ден 8:23 өттү, туугандар. Күн ушундай бүркө, ала булут дегендей. Саануулар тартып чыгарабыз, достор, бизден. Лайкты басып коюңуздар. Ассаламу алейкум, канча экен ака? 120 миң дейт. 120 миң, а? Торпок ургачы эркекпи? Эркек. Эркек. Канчанчы баласы экен? 4. Сүт канча бар ака? 12. 12 саар кеч, а? Соода болдубу? 92. 92 миң сураптыр. Байкежи деген YouTube каналы. Жакшы. Ассаламу алейкум. Канча экен ака? 130. Торпок ургачы эркекпи? Ургачы. Канчанчы баласы? 3. 3 баласы, а? Саап баштадыңыздарбы? 100. 100. Сүт канча бар экен? Сүтү канча бар ака? 7 литр бар дейт. Соода болду ака, канча кылды? Азыр келдим. А, эми келдиңизби? Соодаңыз берсин ака, жакшы. Yok hem oldu. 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 Жерге сауап. 110-дан кой берем ака. 110-дан кой берем десеңиз ака, сурайм. Торпок ургачы эркекпи? Эркек, а? Канчанчы баласы бул? 3 баласыбы? 20 калабыз, сатып берейик биринчи. Сүтү канча бар экен? 10 литр, а? 10 литр сүтү бар дейт. Канча сурады? Канча? 109 миң, а? 109 миңге сураптыр, бербеди. Жети сегиз сүтү бар дейт. Торпок ургачы эркекпи ака? Эркек. Канчанчы баласы? 4 баласы, а? Пулу канча? Сен немеге тартып жүрсүң? А, ютуп калды. Пулу канча бар? Кандайсың? Көрүшпөйсүң аттан. Сиз да карап коюңуз. Кандай жакшы? Пулу канча экен ака? 110. Соода болду, канча сурады ака? Сурайлык, сурайлык. Сурайлык, а? Соодаңыз берсин. Сиздики? Эмчектери ам жумшак. Ажаба мен гарантия берем, пулун берип алып кете бересиз. Канча болду ака? Гарантия берем, сүйлөгөн сөзгө жооп берем. 130 миң кеми бар. 130 миң кеми бар. Торпок ургачы эркекпи? Ургач. Ургач. Канчанчы баласы? 2 баласы. 2 баласы, а? Сүт канча бар экен, саар кеч? 15 литр. 15 литр. 104 миңге сураптыр. Достор, лайк бассаңдар дагы бир жолу басып коюңуз, а буюрса. Жакшы видеолорду чыгарып турабыз. Мына алабы таталч. Чоң экен бирок. Ассаламу алейкум ака. Жакшыбы, канча экен? 250 кем бар deyapman. 250 миң кеми бар, а? Топак ургач эркекпи? Ургач. Ургач. Канчанчы баласы? Üçüncü болуш керек. Үчүнчү болушу мүмкүн, а? 3 же 4 да. Канча содагында экен баа болдубу? Жок, эми келди. Эми келдиңиз, а? Сүтү канча бар? 15 гарантия дейт. 15 гарантия дейт. Бул порода кандай болуп калат? Швецпи? Порода российский. Ама жеп. Содаңыз берсин экен, а? Жакшы сатып алыңыз. Ассаламу алейкум. Канча экен экен пулу? Канча бар пулу? 120. Торпак ургач эркекпи? Торпак ургач канчанчы баласы а? Үчүнчү баласы болушу мүмкүн дейт, а? Сүт канча бар аба саар кеч? 7 литр бар. 7 литр бар дейт саар кеч. Сода болду баба, канча сурады? А, эми келдиңиздерби? Содаңыздар берсин, а? Жакшы сатып алыңыздар. Сиздерден бекен? Канча экен бул? 160. Торпак ургач экен, а? Канчанчы баласы? Үчүнчү. Үчүнчү баласы. Сүт канча бар экен? 7-8. 7-8 саат кеч, а? Сода болуп канча сатат экен? Халы содан. Содан берсин анда, а? Жакшы сатып алың. 160 миң кеми бар дейт. Торпак ургач экен. Kimden ekan akalar? Mendan. Qancha pul aka? Bilmadim, men. To'paq urg'ochi erkakmi? Erkak. Qanchachi bolasi bu? Uchinchisi. Uchinchi bolasi. Süt qancha var aka? 15 litrdan atrof. 15. Yeganiga chiqadi. Paroda o'zingizlar uylardanmi? 12 litr suti bor dedi soat kech 12 litr. Toza bu Olatov-da bu. Olatov. Qancha pulni ayting? Bilmayman necha pul desam. 250 kam bor. 250 ming kam bor deydi. Qaysi kanal endi? Bizniki Baykelchi degan YouTube kanal ekan. Vallahi. Toza sotib beryapti. Yaxshi sotib olding ha? Barakasini bersin. Vallahi aka, sovdanlarni bersin. 60 tuman orqalarini ham ko'rsatib qo'y, orqalarini. Qancha bersa kerak. O'zi ham bo'g'iz qilib turadi, bo'g'izni juda ne bilan. Qo'yilgan endi. Ha. Sovdanlar bersin, yaxshi. Kaçtır. 120 ming deydi. Kaçtır ötmete. Hava turpoq urg'ochi erkakmi? Urg'och. Qanchachi bolasi? Uchinchi bolasi. Soat boshladingizlar, suti qancha var ekan o? 6 litr sut var. Pulni qancha berasiz? Pulni qancha berasiz? 120 ming. Yo'q, ya. Soda bo'ldi baba. Qancha berdi baba? 99. Ha. Siz bo'lsa berib berasizmi? 99 ga so'rab tur. Siz bo'lsa berib berasizmi? Sodani qizigan yerlari yaxshi. Shuni bag'asi turadicha, o'ta boshqacha bo'ldi. Jildiroq. Ayting boshqa to'g'ri. Qancha bu Oltin aka? Ya bu boshqa mol. Ha, bu emasmi? Sotildi. Ha. Sotildimi? 110 mingga sotilib tur shu o'zi. Shu yerda. Oltov deyman. Nimasini ko'raman bozor puli. Qancha berdi? Bo'lyapti-da. 100 ming so'm berdi. 100 ming. Bosgan. Bosgan yo'q. 5 6 7 mana shu sizga bossa bosgan. Qancha oldi? Nima deysiz? Qancha berdi aka? 76. 76 ming beribdir. Qizlar urg'och erkakmi aka? Urg'och qanchachi bolasi? Ikkinchi bolasi urg'och edi. Tut qancha bor aka? 8. Xudo azar barakat bersin. 8 tut bor deydi. Assalomu alaykum, yaxshimi? Pul qancha ekan aka? 85. To'rtpa urg'och erkak ha? Erkak. Qanchachi bolasi? Ikkinchi bolasi. Sut qancha bor aka? 5-6 bor deydi ha. Xudo bo'ldi. 75 mingga berib beribdir. Qo'ldan bersin aka. Assalomu alaykum. Qancha ekan puli? 20 ming. To'rtpa urg'och erkakmi? Erkak. Erkak qanchachi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ha. Sut qancha bor aka? 6 litr bor. 6 bor ha, sarkich. Xudo bo'ldi qancha turadi? 85 turadi. 85. Xudo bersin aka, 85 mingga so'rabdir. Cemiyerdagi cho'ngan. Qancha ekan puli? 150 ekan bu. To'rtpa urg'och erkakmi? Erkak. Qanchachi bolasi? Üçüncü balası. Qancha baho bo'ldi? 131 mingga berildi da. Qo'ldan bersin ha, sotib ol. 80 ming so'm toza pul olasiz, bechig'inbay qolib. To'rtpa urg'och dedingizmi? To'rtpa urg'och ekan. Jumagul ekan oti. Oti Jumagul. Juma kun tug'ildi. Qanchachi bolasi? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Berasiz? 80 qildingiz aka? Aka qancha yerda? Mol zayi bu jonivorlar, qarasam jonivar. Ay, endi qashaki mol ekanda bu. Qancha berding? 50 bo'ldi. 50. To'rtpa urg'och erkakmi? Urg'och ekan, ha? Yo'q, bozor qarab qo'yib. Bozor qancha yerda Qaysini? To'qoldi. Ular ovozlar. Ha, yo'q, odam. Juma qanday o'tadi? Shef qancha ekan puli taqsir? 110. Turfa urg'och erkakmi? Urg'och. Qanchanchi bolasi? Birinchi bolasi. Ya qancha qoldi? Sodir aka, sut qancha bor? 5 'ti. Qancha ekan puli? Bağa bo'yla. Ha, bog'ibdami? Turfa urg'och erkakmi? Urg'och. Urg'och qanchanchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi, ha? Sut qancha bor? 4 kun bo'lib tutgan, keyin ko'payadi. Bolasi. Baykeldagi YouTube kanal. Baykelchi YouTube kanal. Qancha verdingiz? Qancha? 81. 81 verdi. Bizga yana buna 70 ga bo'lib. Puli qancha ekan? 80. Turfa urg'och erkakmi? Urg'och, urg'och. Qanchanchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, ha? Sut qancha bor ekan? 5 litr sut bor. 5 litr suti bor. Bog' oldi qanchasi sut turadi? Emgani o'zi. Savdoni bersak, ha? Uka birbi qancha ekan? 80. 80 ming, ha? Turfa urg'och erkakmi? Turfa erkak, ha? Qanchanchi bolasi ekan? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi, ha? Savdo bo'ldi qancha turadi? 75 ga berib edingiz, ha? Savdoni bersak, ha? Rahmat bo'ldi. Qancha ekan bo'ldi? 80 ga bor. Turfa urg'och erkakmi? Urg'och qanchanchi bolasi? 4-chi bolasi, ha? Suti qancha bor? 4 litr. Sarkash, ha? Qancha so'radi bola bo'ldi? 72 ming so'rabdir. O'zingiz ham yurasiz, ularni ham qo'shib qo'yib yuraverasiz. Turpoq erkak ekan. Turpoq qanchachi bolasi aka? Birinchi bolasi. Pul qancha? Puli 130. 130 ming kam bor. Sut qancha bor ekan aka? To'da bo'ldi qancha berdi aka? Qancha berdi to'da? 120 ming. 120 mingga berib o'tdi. Turpoq urg'och ekan. Uka berib pul qancha ekan? Ha, bo'zmi? Qanchachi bolasi bu? 4-chi bolasi bo'lsa kerak. Ama o'xshaysiz ketmaysan. Bilal aytib-da. Xatya sotish o'ynadi. Qancha verdingizlar? 130. Qancha verdingiz? So'zim, mana tatbiq. Жарым экен булар. 16. Байжи. Эркеңе байжигит эке. Ассаламу алейкум ака, жакшыбы? Канча экен пулу? 100 кем бар. 100 миң кеми бар, а? Сыртынан ургачы эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы? 4-үнчү баласы. 4-үнчү баласы, а? Сода канча берди? Канча баа болду? Азыр Асланбекпи? Содаңыз берсин, а? Канча бердиңиз ака? 100 миң сом. 100 миң. Кыйла пастасыз. Онда айт, мукуден, мынага келсе сатам. Эркекпи? Ака, буну да сатам. Эркек. Эркек, а? Айта бер. Канчанчы баласы бул? А? Экинчи. Каралам, эмне кылам? Мен кайдан бул эстер кылам. Жош. Садырбай калып тур, а? Жок, бир эстер кетет. Садырбайбы? Экинчи эстерди Мени кара, 130 койдум, мен 40 койсоң ойлоп, эле кадырыңда токтотуп бере берсең. Ойлонуп сүйлөсөң, кайсы эмне кылат? Ойлонуп 15 минут окшойт. Берет деп эле койгондо Бириң анан сен. Торпок эркекпи? Канчанчы баласы? Экинчи. Сүтү канча бар азыр? Сүт салып 8 миң болду. 2 миң болдубу? Жакшы. Өмүрү салып элек десең? Өмүрү салып кой. Достор, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Лайкты басыңыздар, комментарий жазыңыздар достор, буюрса. Биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар, буюрса жакшы видеолор чыгарып турабыз достор.